Voy, yo'q, yo'q, yordam bering! Uyimiz! Yordam bering, iltimos! Bir bor ekan, bir yo'q ekan, Katta o'rmonning kichik bir burchagida Mitti ismli kichkinagina chumoli yashardi. Uning uyi bor edi, oilasi bor edi va u sevib yashaydigan butun bir dunyosi bor edi. Ammo bir kuni hammasi o'zgardi. Tezroq, tezroq! Hammani qutqarishimiz kerak. Oy, yo'q, yo'q! Yordam bering! Uyimiz! Yordam bering, iltimos! Men uyimni topishim kerak. Men albatta uyimni topaman. Iltimos, menga yordam bering. Rahmat. U azob chekib uyiga qaytdi. Uyimni topdim deb o'yladi, ammo uning uyi butunlay vayron bo'lgan edi. Endi men yolg'iz qoldim. Yolg'iz.